Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Asrarul uzama, ulularının sırları deb nomlanadigan darsimizdan navbatdagisi, hadis ilminin sultanı, Kur'an-ı Kerim'den keyingi o'rinda turadigan, odam bolasini qo'li bilan yozilgan eng to'g'ri kitobning sohibi, İmam-ı Buhari hakkında ders başlayan buramız. Bu derslerimiz uluğ insanlarının şahsiyetlerini, onların hayatını örgütçüye orkali bizge İslami tarihimizle örgütledi. Bana şu uluğ insanlar siz bilen bizge İslami hazaratımızı barpa kılıp verişken. Adamların arası da bari yok iki faizi bana şimdi bir uluğ insanlar buladı. Bana şu iki faiz insanlar adamları başkaladı, tarihini şekillendirdi. Qolgan odamlar mana shu 2% odamlardan foydalanadi va ularga ergashadi, tobe bo'ladi. Mana shu tariximizda o'tgan ulug' insonlarning ko'pchiligini tanimaymiz. Agar tanisagan faqat ismini bilamiz. Masalan, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy haqida nima bilasan desa, o'rtacha odam aytadi, muhaddis bo'lgan, sahih Buxoriyni yozgan deydi. Yana nima bilasan desa, boshqa ma'lumoti yo'q. Bunu ham qayerdan biladisiz? Shu muhaddis bo'lgani, sahih Buxoriy yozganligini qaytib eshitib o'rganligi uchun kallasiga kirib qolgan. O'zi bir kitobni ochib o'qib, mana shu buyuk ajdodini kim ekanligi bilan qiziqmagan. Siz bilan bizi birodarlar, ham yurtimiz, vatandoshimiz mana shu Mavaron nahrdan chiqqan. Imom Buxoriy. Ana shu ulug'larimizni yoshlarimizga tanishtirib, ular kimlarga taqlid qilishligi kerak, kimlarga iqtido qilishligi kerak, shuni ko'rsatishimiz kerak. Aks holda boshqalarda o'zlariga ibrat namuna qilib olyapti yoshlar. Ta'assuf, hammaning qo'lida bor telefon, hammaning uyida bor televizor, ertamandan kechgacha mana shu musulmon odamga yot bo'lgan, begona bo'lgan madaniyatni, musulmonning tabiatiga, fitratiga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilayotgan odamlarni ibrat namuna bizning tilda kumir qilib ko'rsatyapti. Ta'assuf. Albatta bu ulug' insonlarni mana shu yuksaklikka, ulug'likka olib chiqqan shart-sharoitlar bor, sabablar bor, omillar bor. Bu ulug'larning hayotini o'qishlik mobaynida ana shu sirlardan siz bilan biz ham boxabar bo'lamiz inshaalloh. Bugungi darsimiz hadis ilmida Amirul Mu'minin bo'lgan Alloh azza va jallaning kalomi, Qur'ondan keyingi o'rinda turadigan eng to'g'ri kitob, Sahih Buxoriyning sohibi Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim al-Buxoriy rahmatullohi alayhi haqida dars qilgan bo'lamiz. İmam Buxoriy o'zini mana shu Sahih Buxoriy, Jami'us Sahih, o'zi Jami'us Sahih, yana bitta ismi Sahih Buxoriy. Shu kitobi haqida aytadi, bu kitobni 16 yil davomida yozdim va mana shu kitobni o'zim bilan Allohning o'rtasida hujjat bo'lishini xohladim. Ya'ni bironta noto'g'ri xabar, bironta bir noto'g'ri so'z yo'q. Islom tarixi birodarlar, İmam Buxoriyga o'xshagan boshqa bir odamni ko'rgan emas. O'zini yodlash qobiliyatida, rivoyatdagi puxtaligida, hadislarni izlashdagi sabr bobida Buxoriydagi inson yer yuzida yashagan emas. Bu ulug' inson hadis ilmida shu hadis ilmini talabalaridan ham o'zib ketdi, shu hadis ilmini ustozlaridan o'zib ketdi. Ulamolardan biri Imom Buxoriy haqida aytadi, unga o'xshagan boshqa bir insonni ko'rgan emasman. Go'yoki u faqat hadis ilmi uchun yaralgandek edi. Ya'ni bu kishida boshqa ilmlar ham bo'lgan, lekin hadis ilmida bo'lgan u kishining peshqadamligi haqiqatan boshqa hech kimda ko'rilgan emas. U kishining to'liq ismi Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim al-Buxoriy. U kishining katta bobosi Mug'ira asli Majusiy bo'lgan, Buxoriyga ko'chib kelib, Buxoroning amiri Yamonning qo'lida kalima keltirib musulmon bo'lgan. Endi İmam Buxoriyning otasi İsmoil ibn İbrahim birodarlar ahli ilim bo'lgan. Bu kibor ulamolarning suhbatida bo'lgan, o'zi ilmli odam bo'lgan. İmam Buxoriy o'zini otasi haqida aytadi. Meni otam Molik ibn Anasdan hadis eshitgan. Molikiy mazhabining imomi, Darul Hijraning imomi Molik ibn Anas. Undan hadis eshitgan. Hammod ibn Abi Zaydni ko'rgan va Abdulloh ibn Muborak bilan ikki qo'llab ko'rishgan. Mana Abdulloh ibn Muborak kimligini o'tdik.
İmam Malik'de kanaka insan bo'lgan ekan, mana o'tgan Ramazon'da o'tdik. Mana shu kishilarning suhbatida bo'lgan ekan. İmam Buxoriyning otasi İsmoil ibn İbrahim. Demek oilada ilim bo'lishligi, oilada taqvo bo'lishligi albatta bu farzandlarga ta'sir qilmay qolmaydi birodarlar. İmam Buxoriyning otasi İmam Buxoriy yosh bola paytida o'lib ketadi, yetim qoladi. Ulug'likni sirlardan deb turib, birinchi darsimizda aytganmiz, yetimlik deganmiz. Otası yoshligida o'lib ketgan yosh bola, o'g'il bola xususan tezroq katta bo'lishga majbur bo'ladi. Tezroq esini yig'ishligi kerak, aqlini yig'ishligi kerak. Chunki otası yo'q ustida. Endi albatta otası bor odam ulug' inson bo'la olmaydi degan gap yo'q bu yerda. Ammo otası yo'qlarning imkoniyati kattaroq bo'lgan. Chunki otası bor odam muammolarni otasi hal qilib beradi, yosh bolada qilib yuraveradi. Nimani o'qish kerak, otası tanlab beradi, yuraveradi. Mol odamlarga bor, bunday qil, bunday qil. Shuning uchun o'zini mustaqil bir hal qilishlikka bir ishlarda yo'li yo'q, imkoniyati yo'q. Shuning uchun uni ulg'ayishi otasi yo'q bolani ulg'ayishdan ko'ra sekinroq kechadi. İmam Buxoriyning otasi aytdik mana yoshligida İmam Buxoriyning yoshligida o'lib ketgan dedik. Bu kishi ilmli odam edi, ham tijorat bilan shug'ullanardi. Vafot etar ekan aytgan edi umrining oxirida. Bor molu dunyoyimda na harom yo'l bilan na shubhali nopok yo'l bilan topilgan bir dirhamni borligini bilmayman. Ana birodarlar, İmam Buxoriyda İmam Buxoriy qilgan ishlardan bittasi. İmam Buxoriyda mana shunday bir martaba yetishiga sabab bo'lgan omillardan bittasi halol luqma. Halol luqma. Tof kelayotgan pulimizga yigitlar juda qattiq e'tibor beraylik. Mayli zo'r yegizmaylik. Zor kiyintiramagan bo'laylik. Muhimi halol yegizaylik. İnşallah kam bo'lmaymiz. Shuning uchun ko'p olib kelmang uyga. Katta olib kelmang, mayli. Muhimi halol olib keling. Farzandlarimizdan ilmli odamlar chiqishini omillarda yana bittasi İmom az-Zarnuciy Ta'limul Mutalim deb yozadi. Olimlarni hurmat qil. İzzat ikrom qil ahli ilmlarda. Xizmatini qil, hadiyalar ber, shunda bolalaringdan ilmli odam chiqadi deydi. Agar bolalaringdan chiqmasa nabiralaringdan chiqadi deydi. Otalar, bolalarimizni ilmli bo'lishiga biz bir yo'l yaratib beraylik. Halol olib kelaylik, halol yegizaylik va ahli ilmlarni hurmat qilaylik. İnşallah kam bo'lmaydi bolalarimiz. Siz bilan bizdan bo'lmasa, bolalarimizdan bo'lmasa nabiralarimizdan chiqadi. Demak, İmom Buxoriyning otasi luqmaga qattiq e'tibor bergan. Harom, shubha, gumon, nopok yo'l bilan uyiga pul olib kirmagan. İmom Buxoriy otasidan yosh qoldi. 3 yoshga kirganda muorixlar aytadi, ko'zi ko'rmay qoldi. Bitta onasini qo'lida qoldi. Otasidan bir muncha dunyo qolgan. Va mana shu dunyosini bu taqvodor, soliha ona bolasini ta'limiga sarfladi. Soliha ayol edi. Bolasini ko'zi ko'rmay qolganida yig'lab Allohga duo iltijoni ko'p etiradi, bir kun uxlab qoladi, tush ko'radi. Tushida İbrohim alayhissalomni ko'radi. İbrohim alayhissalom aytadiki, ko'p duo qilib yig'laganingdan Alloh taboraka va taolo o'g'lingni ko'zini qaytardi dedi. Ona ertalab turib qarasa, o'g'lining ikkala ko'zi bobboyiga ko'ryapti. 3 yasharida ko'zi ko'rmay, keyin Alloh taolo ko'zini qaytarib bergan edi. Birodarlar, İmom Buxoriy. Har qancha aytib faxrlansak, arziydigan inson. Büyük shoir va mutafakkir Abdurrahmon Jomiy İmom Buxoriy haqida aytadi. Makka va Madinada yasalgan tanganing Buxoroda sayqali kamolga yetdi. Makka va Madinada yasalgan tanganing pardozi Buxoroda tamomiga yetdi deydi. Bu degani hadis ilmini Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'zlarini o'rganish ilmi, agar shu Makka Madinada boshlangan bo'lsa, hadislarda aytilishi, o'rganilishi tamomiga yetishligi Buxoroda bo'ldi deydi. Haqiqatan bir nozik, ajib ta'rif. İmom Buxoriyga Alloh azza va jalla iqtidor berdi, qobiliyat berdi. Bizi tilda talant berdi. Birodarlar, Alloh taolo har bitta odamga qandaydir iqtidor, qobiliyatni beradi. Odam bolasi borki, qandaydir talanti bor. Faqat u talanti o'zida borligini biladi yo bilmaydi. Kashf qiladi yoki maxfiy qolib ketadi. Agar kashf qilsa, to'g'ri yo'lga ishlatib foydalansa foydalandi,
bo'lmasam ko'mirib yo'qib ketadi. Endi taassuf ayrim odamlar o'zidagi mana shu iqtidorni noloyiq yo'llarga sarflaydi. Masalan, eshitgan ashulasini bir marta eshitib yodlab qoladi. O'yinda qiymat bera olmaydi. Futbolchining tarixi, komandaning tarixi biladi. Mana shu sizga berilgan shu iqtidorni noloyiq joyga sarflagan bo'lasiz. Qiyomatda javob berasiz shu narsaga. Shuning uchun Alloh taolosi sizga o'g'il bergan, qiz bergan, diqqat bilan kuzatingda. Qandaydir bir qobiliyati bor. Qandaydir yuraklik, hech narsadan qo'rqmaydi. Yo bo'lmasam jismonan baquvvat, yoki juda ham tez, yoki biror narsani eslab qolishligi zo'r. Ha? Masalan, til o'rganishlikka qobiliyat. Men bir ukam biz bor, bilaman, 8 xil til biladi. Aytardiki, menda shu til o'rganishiga qandaydir qobiliyat bor derdi. Boshqalar 1 yilda o'rgangan narsani 1 oyda o'rganaman derdi. Ana shuni topibdi o'zida borligini 8 xil tilda o'rganibdi. İmam Buhari Alloh taolo ulkan aql va kuchli xotirani berdi va mana shu narsani u kishi hadis ilmiga sarf qildi. İmam Buhari o'zi haqida aytadi. Yosh bola ekanman, Marfdagi fuqaholarni, muhaddislarni ziyorat qilardim. Ya'ni 10 ga kirmagan bola katta-katta shayxlarni oldiga kelib o'tiradi. Kirib ularga salom bergani uyalardim deydi. Ular bilan birga o'tirib hadis yozardim. Ya'ni bir shayx dars aytadi, hadis qolganlari yozadi. 10 ga kirmagan bola o'tirib yozadi. Shunda shu majlisda o'tirganlardan bittasi erkalatib 9-8 yoshli bola, "Nechta hadis yozdingiz?" desa, "2 dedi. 2 dona" desa, kulishar edi. Shunda shayx aytar edi, "Kulmanglar. Shu boladagi iqtidor qobiliyatni ko'rgan. Bir kun keladi, hamelad ustingizdan kuladi mana shu bola." 10 yoshga yetmagan bola katta kishilarning ichiga kirib, ilm o'rganaman deb qog'ozini, qalamini olib o'tirishligini bir fikr qilib ko'ring-da. Haqiqatan bu Alloh taolo tanlab olgan bandalar edi. Ulamolar mana shu yosh Muhammad ibn Ismoilni ilmga bo'lgan rag'batini ko'rishdi va mana shu narsaga e'tibor qilishdi. Shuning uchun birodarlar, yosh bolani kichkinaligida, kichikligida bir diqqat e'tibor bilan bir qarasiz, bir iqtidorni ko'rasiz. Agar Alloh taolo shu iqtidorni bergan bo'lsa, shuni yo'lang, inshaalloh bir ulug' inson bo'lib yetishadi. Varroq aytadi. Imom Buxoriyni sinfdoshlardan ikkitasi, Hashid ibn Ismoil, yana bir kishi. Mana shu ikkala sinfdoshi aytayapti. Abu Abdulloh Buxoriy biz bilan birga Basraning shayxlarini ziyorat qilardi. Ya'ni Basradagi shayxlarda o'tirib dars o'rganardik. 16 yashar bola. Hammamiz shayxdan eshitgan narsani yozar edik, u esa hech narsani yozmasdi. Bu holat bir necha kun davom etdi. Biz unga, "Biz bilan birga o'tirasiz u, hech narsani yozmaysiz. 16 kundan beri biz bilan eshitirib yuribsiz. Biz yozyapmiz, eshityapsiz. Vaqtingizni bekor sarf qilib yuribsiz." deb ma'lumot qilishdi. Imom Buxoriy indamadi. 16 yashar bola. Hadeb shu gapni gapirish o'rganidan keyin oxiri Imom Buxoriy ikki oylar so'ravorib zerektirib yubordilar. "Qani yozgan narsalarni olinglarchi, menga arz qilinglarchi." Ukkalasi yozgan daftarini olib ochishdi. Mana shu 15-16 kunda ichida minglagan hadislarni yozishgan edi. 15 mingta hadis yozishgan deyiladi. Imom Buxoriy hamma hadisni yoddan aytib berdi deydi. 16 kun eshitgan hadislarda hammasini bir marta eshitib yodlagan. Hatto Buxoriy aytganda biz yozgan narsalarimizni uni aytganiga qarab turib to'lab oldik deydi. Aytyapmiz, Alloh taolo g'ayri oddiy iqtidor bergan va bu kishi o'rniga sarflay bilgan. Nima dedi Imom Buxoriy? "Men sizlar bilan vaqtni bekorga o'tkazib yuribman ekanmi endi?" Shunda aytishadi, "Bu ilmda biroq Buxoriydan o'tib ketmasligiga shunda ishonmay" deydi. Imom Buxoriy o'zi haqida aytadi. "Sahih hadislardan 100 mingtasini yoddan bilaman. Sahih bo'lmaganlaridan 200 mingtasini yoddan bilaman." Bu buncha hadisni yoddan bilish hayotini avvalida, o'zini jami sahihini yozganida 600 ming, 700 ming hadisni ichidan yodlagan, yoddan bilgan. 4 mingta sahihini chiqarib olgan edi. Mana shu 600 ming, 700 ming hadisni hammasini yoddan bilgan va ularni sanadini ham bilgan. Ya'ni yodlashning yo'lini. Muhammad ibn Ismoil haqida ulamolardan biri aytadi, "Muhammad ibn Ismoil kabi boshqa insonni ko'rgan emasman. U ulamolardan bir kitobni olardi-da, bir marta o'qib chiqib yodlab olardi.
bir mette okurdu yatlava alırdı. İmam Buhari özüne şehirdeki ilim bilen kifayelenmedi. Belki ilim talabı da sefer kıldı. 16 yaşar bala Basra'ya sefer kıldı. 16 yaşar bala Basra'ya sefer kıldı. Şimdi karın bu yada ona niyen bir rolünü, ona niyen bir vazifesini. Ondan katta oğlu bugün 16 yaşar balasını başka yurtga jo'natib olishlikka kuvveti yetgan ekan. Mana şu safarlarda hadisi qattiq e'tibor qildi. İmam Buhari özüde mana şu yodlab qolishlik degan qobiliyatda borligini ko'rdi, şunu hadisga burdi. Ha, o kişi yana hadisdan başka ilimlerden ham özüge nasiba ulush olgan, başka ilimlerden o'rgangan, lekin ko'proq e'tibori hadis ilmiga edi. İmam Buhari özü haqida aytadi, men faqat hadis egalari bo'lgan kishilardan 1080 tasdan eshitib hadis yodlaganman. Muhaddis deb tanilgan odamlardan 1080 tasidan hadis eshitganman dedi. İmam Buhari umrini ilm talabida Rasulullohni hadislarni o'rganishlik yo'lida o'tkazdi. İmam Buhari avval Buxorodan ilm oldi, keyin Balxga safar qildi, keyin Nishopurga, keyin Rayga. U yerdagi ulamolarning hamma hadislarni yod oldi. Lekin baribir hadis ilmini markazi Arab yerlari edi. Xususan Iroq. 210-chi hijriy yilning oxirlarida Iroqqa safar qildi 16 yasharida. Mana shu yerdagi mashoyixlarni suhbatlarda o'tirib, ulardan hadis o'rgandi. Imom Buxoriy aytadi o'zi, Bag'dodga 8 marta kirdim. Ana shu safarlarimda har kirganimda Imom Ahmad ibn Hanbalni suhbatida o'tirdim. İmam Ahmad ibn Hanbal ulug' muhaddis olim İmam Buxoriyning ustozi bo'ladi. Hanbali mazhabining imomi. U kishidagi ilmni oladigan ob bo'lib ketmoqchi bo'lib xayrlashgani borganimda İmam Ahmad menga ilmni va uni odamlarni tark qilib Xorasonga ketasizmi dedi. Ya'ni ilmingizni o'qib ko'paytira olmaysizmi, rivojlantira olmaysizmi, cho'qqiga chiqmaysizmi? Akalar, biz qanaqa ilmda aytyapmiz? O bir mansab beradigan, bir kursi o'tkazib qo'yadigan ilm emas. Ümmatda cho'qqiga qarab, sodirab olib chiqib ketishga sabab bo'ladigan ilmda aytyapmiz. İmam Buxoriy Iroq bilan kifoyalanmadi, keyin Makkaga bordi. U yerdagi ahli ilmlarni hadislarini o'rgandi. Madinaga bordi. U yerdagilarni ham oldi hadisini. O'tirib eshitardi, bilmagan hadisini eshitsa, yodlab olardi, bilganini eshitsa qaysi yo'l bilan, qaysi san'at bilan ekanligini yodlab oladi. Baribir foyda olardi. Misrga keldi. Misr ahlida bor bo'lgan hadislarni ham yod oldi. Keyin Shomga bordi. U yerdan o'rgandi. Değerli birodarlar, ümmeti Muhammediyada bor bo'lgan sahih hadislarni, değerli hammasini yodlab bo'lgan edi. Ana shu o'rgangan hadislarni hammasini o'zining eng ulug' kitobi Jami'us Sahih, ya'ni Sahih Buxoriy shu kitob. Mana shu Jami'us Sahihga jamladi. Alloh taolaning kitobi Qur'ondan keyingi o'rinda turadigan eng to'g'ri kitob. Odam bolasini qo'li bilan yozilgan kitoblarning eng to'g'risi Jami'us Sahih yoki Sahih Buxoriy, İmom Buxoriyning ta'lifotlarida. Birodarlar, mana Sihoh Sitta deymiz hadis kitoblarini eng to'g'ri 6 ta kitob. Bular Buxoriy, Muslim, Termiziy, Nasoiy, Abu Dovud, Ibn Moja. Yana ayrim kişiler mana shu kitoblarda orasiga İmom Molikning Muvattosini qo'shishadi, İmom Ahmadning Musnadini ham qo'shishadi. İmom Buxoriy o'zining mana shu kitobini, Jami'us Sahihni ta'lif qilish haqida aytadiki, 16 yashar bola, diqqat qilib turinglar, 16 yashar bolalar. 26 yashar bolalar ham, 36 yashar kishilar ham, 46 yashar opa-dadalar ham eshitib turinglar. 16 ga kirgan bolaning himmatini qarang. Ishoq ibn Rahvayani huzurida edim, ilm majlisida. Shu yerda o'tirganlardan biri dedi, hadis ilmini o'rganayotgan olimlarga qarab turib, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarini, sunnatlarini o'zida jamlagan kichkina bir muxtasar bir kitob qilsanglar. Ya'ni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari haqida bitta bir muxtasar kitobni ta'lif qilsanglar. Hammasi sahih bo'lsin, muxtasar bo'lsin, o'rganishga oson bo'lsin. İmom Buxoriy aytadi, ana shu gapni eshitganimda shu ish qalbimga o'rnashib qoldi, shu kitobni jamlashga kirishdim. 16 yashar paytida. İmom Buxoriy aytadi, Jami'us Sahihni dedi İmom Buxoriy, 600 ming hadis ichidan chiqarib oldim. 4 mingta 3 mingta hadis.
Yani aytadi, Cami-i Sahih'deki her bir hadisini yazıştan avval gusul kıldım ve iki rekat namaz okudum. Unga fakat yine sahih bo'lgan hadislerini kirittim. Yana çözülüp ketmasin deb, katta bo'lib ketmasin deb, ayrim sahih hadislerini yozmadım. Şu kitobni boshlagan paytimda yoshim 16 deydi. Himmat qaring. Ana kim bizga kumir? Ana kim bizga ibrat? Qur'ondan keyingi eng afzal kitobning muallifi shu kitobni boshlaganda yoshi 16da. Ana oliy himmat birodarlar. İmam Buhari haqidagi so'z birodarlar siz bilan bizni hech qachon malollantirmaydi. İnşallah bu ulug' imom hayot haqidagi darsni ertaga davom etkizgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala sayidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Asrarul uzama, ulug'larning sirlari deb nomlanadigan darsimizni navbatdagisiga xush kelibsiz. Biz bu darslarimiz orqali ulug ajdodlarimizni siyratlarini ve ularni mana shu ulug'likka olib chiqqan sabablar, omillar, sirlarni bahs qilmoqchimiz. Bu ulug ajdodlarimiz o'zlarining siyratlari bilan bizga nima ish qilsak, qanday yo'l tutsak, yuksaklikka yetishimizni ta'lim berishdi. Bir narsa e'tibor beraylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam zamonidan keyin, zamoni saodatdan keyingi avvalgi asrlarda mana shu ulug insonlarni adadi juda ham katta bo'ldi. Ammo keyingi davrlarga kelganda, mana oxirgi 400 yilda oladigan bo'lsak, bu ummatda ichida mana shunday bir ulug insonlarning chiqishi ozayib ketdi. Agar bo'lsa ham barmoq bilan sanaladigan darajada oz bo'ldi. Bir paytlar ummatun Muhammadiyya insoniyatning ichida peshvo ummatlardan edi. Ummatlarga, xalqlarga boshliqlik qilardi. Lekin taassuf, oxirgi asrlarda biz insoniyat karvonini orqasida qolib ketdik. Ammo endi birodarlar, biz dinimizga qaytish kerakligini, yuksaklik va oliylikni faqatgina Allohning manhajini ushlasakkina shu narsaga erishishimizni angladik. O'zimizga ulug' ajdodlarimizni ibrat namuna qilib olishimiz lozimligini bilib boryapmiz. Bu darslarimiz ana shu ulug' ajdodlarimizning hayotlarini va ularni yuksaklikka olib chiqqan sirlar va sabablarini o'rganishimizga yordam beradi. O'tgan darsimizda hadis ilmining sultoni Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi haqida dars boshlagan edik, bugun davom etkizgan bo'lamiz. Alloh azza va jallaning kitobidan keyin bandalarning qo'li bilan yozilgan eng afzal kitob bu Jami'us Sahih, Sahih-i Buxoriy. Imom Buxoriyning eng ulug' kitobi. Biz ulug'likka olib boradigan sabablarni zikr qilganimizda umrini avvalida inson o'ziga ilmni jamlashligi, mana shu ulug'likka olib boradigan sabablarni o'zida jamlashi kerakligini aytib o'tdik. Undan keyin esa ana shu ulug'likni keyingi siri shu o'zi olgan narsasini xalqqa, ummatga tarqatishligi kerak. Ayrim holatlarda ko'ramiz, ayrim talib ilmlar yillar davomida o'qiydida, o'qib bo'lganidan keyin shu olgan narsasini, to'plagan narsasini ummatga, xalqqa bermayotganligini, balki faqat o'zi bilan ala ovora bo'lib qolayotganligiga guvoh bo'lamiz ayrim holatlarda. Albatta bu achinarli hol, birodarlar. Albatta bu ahli ilm uchun bu komil bo'lmagan surat. Birodarlar, o'rgandikmi? Endi xalqqa berishligimiz kerak. Agar bizni yillab o'qiganimiz bozorga olib borib shu yerga to'xtatgan bo'lsa, o'qimasdan turib bozorga borib ishlasa ham bo'lardi. Bir hunar tirichilik bilan ala ovora bo'lib ketgan bo'lsak, bu tirikchilik bilan o'qimasdan mashg'ul bo'lib ketsa ham bo'lar edi. Demak, ulug'likning sirlaridan bittasi kishi hayotini avvalida o'ziga ilmni jamlashligi va jamlab o'tgandan keyin bir 30 yoshni ustini oling, u yog'i endi berishlik kerak. Berishlik kerak. Imom Buxoriy o'zining Jami'us Sahihini, birodarlar, 600 mingta hadisning ichidan tanlab oldi. 4 mingga yaqin hadis. Endi mana shu Jami'us Sahihni, Sahih-i Buxoriyni kitob qilib shakllantirishida Imom Buxoriy qanchalar diqqat e'tibor qilganligini va qanchalar o'ziga talabchan bo'lganligini bir ko'rib qo'ying. Imom Buxoriy o'zini mana shu kitobini jamlashida roviylarning rostgo'yligi, ishonchli ekanligiga qattiq e'tibor bergan. Ana shu roviylarni qattiq tekshirishligiga bitta misol. Imom Buxoriy falon joyda bir odam hadis rivoyat qilganligini eshitdi-da,
şu hadisini eşlik için haliga adam oldiga bordi. Bir qishloqda yashaydigan odam ekan, bordi. Borsa haliga hadis rivoyat qildi degan kishi ulovi qochib ketib, o'g'lonini quvolab yurgan paytda boradi. Qarab tursa haliga odam ulovini o'ziga chaqirishlik uchun etagiga xuddi bir yem solgandek qilib etagini ko'tarib, hayvoniga ko'rsatib chaqirayotganini ko'radi. Etagida hech narsa yo'q. Endi hayvonni ol deyapti. Ulovini ol deyapti. Shunda Imom Buxoriy uni ko'rib turib, hayvoniga yolg'on ishlatgan kishi Rasulullohga ham yolg'on ishlatmaydi deb ishonmayman dedi, hadis tomiga ketdi. Ya'ni Imom Buxoriy shu darajada hadislarni roviysiga talabni qattiq qo'ygan. İmam Buhari'nin şartı. Mana şu hadis cemleştiydi İmam Buhari'nin şartı. Başka muhaddislerde şartıdan farklılardı. O kişinin şartı göre bir adam ikinci adamla hadis eşitti. Bravo etkigen bulsa şu ikili adam birbirinden körüşlüğü gerek. Bu Buhari'nin şartı fakat. Başka muhaddisler birbirini körmegen bulsa falanca ayet etti deyip durup burada etsem ayet olurgen. Lekin İmam Buhari ikilisi birbirinden körüşken buluşluğu gerek degen şartını koygen. Va qaytarib aytamiz, bu shart faqat Imom Buxoriy deydi. Mana shundek og'ir shartlar bilan, qiyin shartlar bilan yiqqan hadislarini ham o'zini jomiy sahihiga, sahih Buxoriyga kiritayotganda 150 tadan bittasini olyapti. Yana har bitta hadisni shu kitobga kirgizishdan avval g'usl qilyapti, 2 rakat namoz o'qib turib keyin kirgizyapti. Bu qanaqa mehnat, birodarlar? 2 rakatdan o'qilsa 8000 rakat namoz o'qigan bo'ladimi? Shuning uchun bu kishilar haqida gapirayotganda da hurmat bajo keltirayotganlar. Demek İmam Buxoriy 16 yaşında Sahih-i Buxoriy, Jami'i Sahih'ni yorishga kirishdi. Aytadi özü haqida 16 yaşımdan başlayıp başka kitablarını ham yorishga kirishganman. Ulardan Qazoya Sahaba va Tabi'in va Aqvaluhum. Yana Rasulullohning masjidida, Masjidun Nabaviyda Rasulullohning qabrini oldi o'tirib At-Tarix kitobini yozganman dedi. Yana aytadi, tarixda ismi zikr qilingan odam borki, shu kishini orqasida bir qissa bor. Ya'ni men keltirgan hadislarda kimlar rivoyatida qatnashgan bo'lsa, mana shu roviylarning har bittasini hayotidan bir qissani bilaman dedi. Lekin u qissalarda kirgizib o'tirmadim, kitob cho'zilib ketmasligi uchun. Demek her bitta ravi hakkında bir kıssanı hikayeni bilemem dedi. Lekin bunu etkenmez mi dedi. Muhammed ibn Abi Hatim Buhari'ye aitti. Siz kitablarınızda kirletken hemen hadisini yadlayan mısınız? Yaddan bilesin mi? Buhari rahmetullahi aleyh. Onun içindeki hemen yadımda. Neman yazgen bulsam isimde. Her bitti kitabımı 3 metreden yazıp çıkan ben. Yani elge takdim kılıçtan alıp 3 metre yazıp keyni elge çıkarıyorum ben. 600 bin hadisten 4000 tane tollab alıştık, elbette meşakkatli işledi. 150 tane bittasını tollaştık gerek. Kaysı nasıl getibar veriş gerek, nimaladır o ayasını kılıştık gerek, şaşırış gerek olmayan. Akar 16 yıl, 16 yaşlarda başlayan bursa 16 yıl yazgan bu kitabını, bitti kitabını. Çünkü biz bu ululik, bu yükselik, bu mertebe öz özüden bop kaladı deyip ayta almayımız. Ana şu ulamalar aytadı, muvaffaqiyatni 1% ilhom Alloh tomonidan beriladi degan. Qolgan 99% bandani qattiq qilgan mehnati, jiddu jahdi, sabr toqati, qanoati, matonati. Tushunarlimi? 1% ilhom, 99% bandani mehnati. Shuning uchun birodarlar, xotirasi kuchligida yotladi, yotladi, bo'ldi, olim bo'ldimi? Yo'q akalar. Imom Buxoriy o'zining ustida qattiq ishlagan. İmom Buxoriyni hamrohlardan biri aytadi, bir marta u kishi bilan bir xonada tunashga to'g'ri keldi. Kechasi bilan turib shu kitobiga yozar edi. Bir narsalarni yozardi kechasi bilan turib, turardida chiroqni yoqib, qo'yib, yozib yotar edi. Yana ozgina turib, yoqib, yozib 18 marta turdi bir kechada deydi. Ana mehnat, ana mashaqqat, ana matonat. Muhammed ibn Hatim aytadi, bir keçede 15 mertteden 20 mertte geçe onundan turup çırağı yakkana gelmeyen güvahman deydi. İmam Buhari özünü hadislerini cemleş hakkında şunu deydi. Men başkalarına okşayıp hadis yazmayacağım ben. Eğer bir kişiden hadis yazgan bulsam
imkon bo'lsa shu kishini ismini, kunyasini, nisbatini, hadisni tushunishini va hadisni kimdan o'rganganligini so'raganman. Agar u kishi hadisni o'zi aytayotgan kishini o'zidan to'g'ridan to'g'ri eshitmagan bo'lsa, uni hadisini olganmasman. Aytdiki, ikkalasi bir-biri bilan ko'rishib, bir-biri bilan gaplashgan bo'lishi kerak. Va bu shart faqat Buxoriy edi. Ammo boshqalar esa bunday tafsilotlarni menga o'xshab surishtirmay, raviydan to'g'ridan to'g'ri o'zi eshitmagan bo'lsa ham olishavergan. Abbos ad-Duriy aytadi: Muhammad ibn Ismoil kabi hadisni diqqat bilan talab qiladigan boshqa kishini ko'rmaganman. Uning aslini ham, farini ham so'rab aniqlar edi. Xuddi bir toshdayni kavlagandek titkilab, ikir-chikirgacha so'rab, keyin yozar edi. Shuning uchun birodarlar, Imom Buxoriy yosh bo'lib turib, 10 minglagan hadislarni yoddan adashmasdan bilganligini xabar atrofga yoyilgandan keyin u kishini shon-shuhrati atrof afoqqa yoyildi. Imom Buxoriy Basraga hadis o'rgangani keldi. 16-17 yashar bola. Buxoriyni kepti deb turib odamlar to'planib, qarang, Basradan ilm o'rganaman deb kelgan odamga Basra ahli yig'ilib kelar edi. Falon masjidga kepti desa odamlar yig'ilib guvillab borishardi. Minglagan odam o'tirib Imom Buxoriydan hadis eshitar edi. Bu narsani xolamasi ham o'rab olib, o'tkizish olib bizga hadis aytib bering der edi. Demak, u zamonda odamlari ilmga shunday bir chanqoq bo'lgan, ilmga berilgan bo'lgan, xuddi biz hozir internetga berilgan bo'lgandek. To'g'rimi? Toppa to'g'ri. Ular nimaga berilgan? Kumirlari ham o'shinga yarasha bo'lgan. Biz nimaga berilyapmiz? Bizning kumirlarimiz ham o'shinga yarasha. Minglagan adatdagi odamlar bu paytda hali Imom Buxoriy yosh yigitcha, shunday bo'lsa ham odamlar o kishini quvolab yurib, hadis aytib berishini talab qilishardi. Yusuf ibn Musa aytadi: Basraning jamiyasida edim. Bir kishi: "Ey qavm, Muhammad ibn Ismoil kelibdi" dedi. Hamma o'tirgan joyga qarab bordi. Borsak, bir yosh yigitcha ustunda oldi turib namoz o'qiyotgan ekan. Qarab turdik, namozini o'qib bo'lganidan keyin odamlar uni atrofini o'rab olishdi. Bizga hadis aytib bering deb atrofida to'planishdi. Ertasi kuni yana minglagan kishilar atrofida o'tiribdi. Imom Buxoriy hadis aytib beradi. Endi odamlar ko'p, minglagan odam. Orqadagilar eshitmaydi. Xuddi namozdagi takbirni aytgandaqa Imom Buxoriy aytsa, o'rnidan turib turgan yana bitta qaytaradi. Undan keyin yana qaytaradi. Shunday qilib eshitishardi. Imom Buxoriy Basra ahliga qarab: "Ey Basra ahli, sizlar hadis aytib berishimni so'radinglar. Men sizlarga sizlarni ham shaharlaringizdan bo'lgan kishilarni hadisini aytib beraman. Ya'ni raviylari sizlarni shaharlardan bo'lgan kishilarni hadisini aytib beraman" dedi. Hali yosh bola bo'lib turib, mana shunday bir ilmga, manzilatga, hurmatga ega bo'ldi. Endi ulg'ayganda qanday bo'ldi bu manzilat? Mashhurlik u kishini quvolab yuribdi. Abu Ahmad Abdulloh ibn Adi aytadi: "Bu xabarni bir necha mashoyixlardan eshitganman. Imom Buxoriy Bag'dodga keldi. Bag'dod lik muhaddislar Imom Buxoriyni ilmini, xotirasini sinamoqchi bo'lishdi. Nima qilishdi? Ular 100 ta sahih hadisni olishdi, 10 ta odamga bo'lib berishdi. Va shunday bir yo'l qilishdiki, Buxoriyni sinashlik uchun. 100 ta sahih hadis 10 tadan bo'lib berishdi. Hali 10 ta hadisni aytadigan odam bitta hadisni rivoyatini ikkinchi hadisni rivoyati bilan almashtirib aytadigan bo'ldi. Birodalar, hadis deganda ikkita narsani tushunamiz. Hadisni matni va uni sanadi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan palonchi rivoyat qildi deb shu palonchilarning yo'li sanadi deyiladi. Hadis atilishlik yo'li. Endi matni deganda payg'ambarimizning tilidan chiqqani. Tushunarligi? Demak, hadisni rivoyat qilgan yo'lini aralashtirib aytishadigan bo'ldi 10 ta odam 100 ta hadisni. Imom Buxoriy kelgandan keyin odamlar yig'ilishdi. Tayyorlangan kishilardan birinchisi turib, siz Rasulullohning falonchidan rivoyat qilgan hadis haqida nima deysiz dedi. Deb boshqa hadisni rivoyatini, sanadini keltirdi. Imom Buxoriy qarab turib, bilib turibdi bu hadisni adashtirayotganini. Bilmayman dedi. Hali kishi qolgan tayyorlab kelgan 9 ta hadisini ham sanadini boshqa hadislarga qo'yib aralashtirib aytdi. Imom Buxoriy qolgan 9 ta savolga ham bilmayman deb javob berdi. Shunda shu majlisda o'tirgan muhaddislar bir-biriga qarab boshini qimlatib qolishdi. Bu yerda nima bo'layotganligini tushunmagan odamlar: "A Buxoriy, Buxoriy deyishadi. 10 ta sahih hadisni bilmayman deyapti. Bu qanaqa Buxoriy deyishdi?" Keyin ikkinchi odam turdi.
o'sha sanadi bilan matni aralashtirilgan hadisda 10 tasini so'radi. Ular ham bilmayman, bilmayman deydi. Keyin 3-chi odam turdi. U ham shuna qilib 10 ta hadis so'radi. 4-chi, 5-chi, 10-chi odam. Xullas 10 ta odam 100 ta hadisni matnini sanadiga almashtirib birini ikkinchisiga adashtirib aytdi. Oxirgisi savolini berib bo'lganidan keyin Imom Buxoriy birinchi bo'lib hadis aytgan kishiga qarab aytdiki, siz aytgan birinchi hadisni Buxoriy yangi sanad va yangi matn bilan rivoyat qildi. Siz aytgan sanad siz aytgan matnga tushmaydi. U sanad boshqa faloncha matnga tushadi. Dedida bu o'rinda birinchi kishi aytgan birinchi hadisning matni 3-chi bo'lib turib aytgan kishining hadisini 4-chi matnga tushishini aytib berdi. 2-chi odam turib aytgan hadisni 9-sini matni 5-chi turib aytgan odamni 4-chi matnga tushishini aytib berdi. Tushunarlimi? Shunday qilib mana shu 100 ta hadisni hammasini matnini sanadiga to'g'rilab qo'ydi. Yana nechinchi odam qaysi hadis aytganligini ham aniq-aniq to'g'rilab turdi. Shunda majlisda bo'lgan odamlardan biri aytadi: "Biz u kishini sahih hadisni eslab qolishiga emas, bir marta eshitib, kim qaysi hadisni aytdi va qaysi sanadni qaysi matnga aralashtirdi, qaysi sanad qaysi matnga tushishini eslab qolgandan dahshatga tushdi" dedi. Shu majlisga guvoh bo'lgan Ibn Said bu voqeani eslasa, bu insonda oldiga biroq tusha olmaydi. Akalar, bular Alloh taolo tanlab olgan bandalar. Ulamolardan biri aytgan edi-ku, Imom Buxoriyni Alloh faqat hadis ilmi uchun yaratgandek edi degan edi. Bizi ajdodlarimiz mana shunday bir ulug' büyük insonlar bo'lgan. Biz mana shularda bir zurriyotlarimiz. Biz faqat ularda atini aytib faxrlanishlikka yaraymiz. Hech bo'lmaganda bizi ibrat, namuna, bizi kumirlarimiz mana shu insonlar bo'lishligi kerak. Shoyat bizdan chiqmasa bolalarimizdan chiqar. Bolalarimizdan chiqmasa nabiralarimizdan chiqar. Alloh subhanahu va taolo mana shu büyük ajdodlarimizga iqtido qilib, ularda qilgan ishlarini davom ettirib, yana ummatni yuksaklikka olib chiqadigan insonlardan qilishini so'raymiz. Naqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Asrorul uzoma, ulug'larning sirlari deb nomlanadigan darsimizning navbatdagisi. Mana ikki darsdan beri hadis ilmini Amirul Mu'minin, muhaddislarning sultoni, siz bilan bizning yurtimizning faxri, umuman inson zotini faxri bo'lgan Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy rahmatullohi alayhi haqida dars qilayotgan edik. Kechagi darsimiz oxirida Bag'dod ahli u kishini ilmini sinashligi uchun 100 ta hadisni matnini sanadini birini ikkinchisiga aralashtirib, almashtirib 10 ta odam so'raganligini aytdik. Va Imom Buxoriy bularda hammasini eshitib turib, bilmayman, bilmayman deb to'plab turib, 100 ta hadisni aytib bo'lganidan keyin 10-10'iga qo'yib berdi. Bu Imom Buxoriyni qanchalar Alloh taolo bir ulkan aql bilan, ulkan bir xotira bilan taqdirlaganligini guvohlik bo'lamiz bun bilan. Xuddi shunga o'xshagan ish, birodarlar, Samarqandda ham bo'lgan. Abdul Azhardan rivoyat qilinadi. Samarqandda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisini talab qiladigan ahli hadis bo'lgan ilmli kishilardan 400 tasi 7 kun mobaynida Imom Buxoriyni sinab adashtirmoqchi bo'lishdi. 400 tasi. Bir hafta. Isnodi, sanadi shomliklardan bo'lgan hadislarni tanlashdi. Ularni iroqliklarning sanadiga aralashtirishdi. Yamanliklarning sanadiga ikki haram ahlining sanadini aralashtirishdi. Hammasi sahih hadis, lekin sanadlari bir-biriga aralashib yuborildi. Imom Buxoriy ularni birontasi adashmasdan hammasini to'g'rilab, aniq-aniq qilib aytib berdi. 400 ta olim 7 kun mobaynida u kishini sinayapti, adashtirmoqchi bo'lyapti, lekin buni iloji bo'lmayapti. Albatta bu Alloh taoloni u kishiga bergan ulkan inom edi. Buxoroning valisi Ibn Abi Ja'far aytadi, Muhammad ibn Ismoil aytdi, bir hadis borki uni Basrada eshitib Shomda yozganman. Yana bir hadiski uni Shomda eshitib Misrda yozganman. Men ey Abu Abdulloh,
to'liqcha mi? Hammasini yoddan bilasizmi dedim. İmam sukut qilib qo'ydi. Qanaqa savol deganida bu? İmam Buxoriy hikmat sohibi edi, nur egasi edi. U kishini ilm haqida aytgan so'ziga quloq solamiz. Muhtoj bo'linadigan narsa borki, bas u kitob va sunnatda bor. Ya'ni odam zoti ilmdan nimaga muhtoj bo'lsa, Qur'onda bor, sunnatda bor. O'zi haqida aytadi. Sahihni saqimdan ajratmagunimcha, ya'ni sahih hadisni saqim, kasal hadisdan ajratmagunimcha, fiqh, ray va mantiq kitoblarini o'qimagunimcha, ko'rmagunimcha hadis aytgan o'tirmadim. Yana aytadi, dunyo zikridan bo'lgan so'zlarni ham Allohga hamd aytish bilan boshlaydim. Yoqub alayhissalom haqida mana Yusuf surasida o'qisak, tafsirida keladi, Yoqub alayhissalom biz tomonidan berilgan ilm egasi edi deydi Alloh taolo. Nima ilm edi u desa, bironta jumlasini, bironta gapini Alloh degan so'zdan xoli qilib gapirmas ekan. Bir o'ylab ko'ringlar-da, necha marta Alloh deymiz biz? Yoqub alayhissalom bironta bir jumlasini, bironta gapini Alloh degan so'zdan xoli qilib gapirmagandek, Imom Buxoriy nima gapini gapirsa, albatta Allohning ismi bilan boshlab, bismillah bilan boshlaganida. Bakir ibn Munir aytadi, Abu Abdulloh Buxoriyni shunday degani eshitganman. Imom Buxoriy aytardi, Allohga yo'liqqanimda meni g'iybat qilganim uchun hisob qilmaydi deb umid qilaman. Ya'ni qiyomatda Alloh meni g'iybat uchun hisob kitob qilmaydi deb umid qilaman. Albatta bu gapini birodarlar asli bor. Bu gapini tagi bor, sababi bor. Imom Buxoriy birovni g'iybat qilmagan edi. Birodarlar, mana hadis ilmida mana jarh ta'dil degan ilm bor. Bu mana shu hadisni rivoyat qilgan kishilarni ishonchlisini ishonchsizdan ajratishligi. Tushunalingmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini odamlar rivoyat qilishgan. Sahobalar sodiq, siqo odamlar bo'lgan, rostgo'y bo'lgan. Ammo ulardan keyingi davrdagi odamlarni holini bir qarashlik kerak bo'lgan. Bunisi zaif, bunisi esarroq, bunisidan chimuncha yolg'on gapiradi. Mana shu roviylarni kimisi ishonchli, kimisi unchalik emas ajratadigan ilm jarh va ta'dil deyiladi. Imom Buxoriy Alloh meni g'iybat uchun hisob kitob qilmaydi deb umid qilaman degan gapiga sabab bor. Mana Bakir ibn Umar aytadi, Imom Buxoriyni jarh va ta'dildagi so'zlarga qaradim va uni taqvosini bilib oldim. Ana shu hadisni rivoyat qilgan odamlarning ichidan bittasi yolg'onchi bo'lsa, mana odam yolg'onchi deyish kerak. Endi yolg'onchi desiz bu g'iybat. Siz aytayotgan sifat o'sha siz aytayotgan odamda bor bo'lsa va uni eshitsa siz aytganingiz xap bo'lsa g'iybat bo'ladi. U qora dedingiz. U oq dedingiz. U semiz, u oriq dedingiz. Ya'ni bor shunda. Siz uni aytdingiz, eshitsa xap bo'ladimi? G'iybat bo'ladi. Imom Buxoriy shu yerda boyagi ishonchsiz bo'lgan yoki bo'lmasam yolg'onchi bo'lgan odammi? Yolg'onchi desa ilm shuni taqozo qilyapti. Ammo Imom Buxoriy mana shu joyda ham hatto yozayotganda ham g'iybat qilmas edi. Shuning uchun Bakir ibn Munir aytayaptiki, mana shu jarh va ta'dilda odamlarga berayotgan bahosidagi so'zlarini qarab turib qanchalar taqvoli ekanligini tushundim deydi. Masalan Imom Buxoriy bir odamdan hadis olish mumkin emasligini aytmoqchi bo'lsa, kazzob, yolg'onchi demas ekan. Aytar ekanki, u munkarul hadis, ya'ni so'z inkor qilingan deb qo'yar ekan, yoki maskutun anhu, u kishi haqida sukut qilingan deb qo'yar ekan, yoki bo'lmasam fihi roy, bu odam haqida mulohaza bor deb qo'yar ekan. Biz ham o'rgansak bo'ladi shuni. O'zini shogirdlariga ham xuddi shu narsani ta'lim berib aytardiki, men agar bir kishi haqida bu kishi haqida mulohaza bor desam, bilingki u kishi muttaham vohin ekan deydi. G'irt yolg'onchi ekan. Omeylar. Shu g'irt yolg'onchi degan gapni hadisni tuzatishlik uchun aytish kerak. Lekin shu yerda ham nima deyapti? Bu odam haqida ozgina mulohaza bor deb qo'yar ekan. Shuning uchun Imom Buxoriy qiyomat kunida Alloh meni g'iybat uchun hisob kitob qilmaydi deb umid qilaman der ekan. Subhanalloh. Bu albatta u kishining taqvosiga dalolat qiladigan bir holat edi. Hatto yozganida nima qilmas ekan? G'iybat qilmas ekan. Muhammad ibn Abi Hatim Imom Buxoriyga ko'p hamsuhbat bo'lgan inson edi.
U aytadi, Abu Abdulloh bilan bir xonada tunab qolsak, ko'p bo'lar edi. Saharga yaqin turib namozga turar edi. Lekin bizni o'g'atib bezovta qilmas edi. Shunda nimaga meni ham o'g'atmaysiz namozga? Siz bizning yoshingiz katta bo'lsa, biz yoshroq bo'lsak desa, ha, siz yoshsiz. Sizlarni uyqularda bezovta qilishni xohlamayman der edi. Axloq muomala. Biz faqat birodarlar ilmli bo'lgangina odam haqida gapirmayapmiz. Xulq. Biz o'qiyotgan ilmimiz, o'rganayotgan ilmimiz bizi xulqimizni, muomalamizni yaxshi qilmayotgan bo'lsa, bu ilm ilinmas ekan. Yoki bizga bu ilm yuqmabdi. İmam Buxoriy aytadi, Nishopurga kelib, jamiyada o'tirganimda Amr ibn Zarora va Ishoq ibn Rohvayalar Nishopurning amiriga meni kelganimni xabarini yetkazishdi. Ya'ni meni kimligimi, hadis ilmidagi bilimimni yetkazishdi-da, borib shu odamdan ilm olmaysizmi deyishdi. Yani Nishopurga bir begon odam keldi, amiriga borib ilm o'rganmaysizmi shundan deyildi. Uzr aytdi. Aytdiki, men to'g'ri kelgan begona odamdan ilm olaveramanmi dedi. Har qanday zamonda hasadgo'ylar bo'lgan. Shunda ana shu Imom Buxoriyni bo'yiga martabasi, odamlar orasidagi hurmatini ko'rib, qalbida ozgina bir g'araz bor odamlardan bittasi aytdiki, bizga xabar keldiki, Buxoriy o'zi namozni to'g'ri o'qiy olmasmish. İmam Buxoriyga shu so'zni yetkazishuvdi, eshitib turib kuldi. Kulib turib aytdiki, agar men haqimda shunday deyilgan bo'lsa, xohlasam hozir shu o'rnimdan turib ketmasdan avval 10 mingta faqat namoz haqida bo'lgan hadislar beraman dedi. Namoz haqida aytilgan 10 mingta hadislar beraman shu majlisdan turmasdan, agar xohlasam dedi. İmam Buxoriy va Abu Bakr al-Buxoriy o'rtasida Sofyonning hadislari haqida munozara ketib qoldi. Abu Bakr Buxoriy ham muhaddislardan, Imom Buxoriy Muhammad ibn Ismoil ham muhaddislardan. Abu Bakr Buxoriy Sofyonning hadislarini hammasini bilaman deradi. Lekin Imom Buxoriy bilan Muhammad ibn Ismoil bilan bahs qilganida Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy Abu Bakr Buxoriyga u bilmagan Sofyonning hadislaridan 200 tasini aytib berdi. Shunda Abu Bakr dedi: İlimde peşkadam, basir bo'lgan, bu kişiga o'xshagan insonni ko'rmaganman. Muhammad ibn Abi Hatim aytadi, İmom Buxoriyni shunday degan eshitganman. Balxga keldim. Bas u yerlik ahli hadislar mendan nechta kishidan hadis rivoyat qilgan bo'lsam, ularning har biridan bittadan hadis aytib berishimni talab qilishdi. Ya'ni nechta roviydan hadis eshitgan bo'lsangiz, hammasidan bittada aytib bering dedi. Mingta roviydan mingta hadis aytib berdim dedi. Bir o'tirganda akalar mingta roviydan mingta hadis aytib beryapti. Biz eshitib qo'yib quloqimiz o'rganib qoldi 2 kundan beri buni qanaqasalar fenomenalni narsalarda eshitib. Endi o'ylab ko'ringlar, bir o'tirganda 50 ta hadis aytib bera olamizmi? Bu fenomen bizning zamon tili bilan aytganda. Abu Ja'far aytadi: "Men Muhammad ibn Salamning oldida edim. U menga aytdi ki, ozgina ertaroq kelganingda 70 mingta hadisni yoddan bilgan yosh bolani ko'rsatardim dedi. 70 mingta dedi. Ha, 70 mingta dedi. Bas qidirib uni topdim. Imom Buxoriyni yosh bolaligida topdi. Unga qarab turib, siz 70 mingta hadis yodlaganmisiz dedi. Imom Buxoriy, ha, bundan ham ko'proq yodlaganman dedi. Qaysi sahoba yoki tobeindan hadisni rivoyat qilib sizga aytsam, ana shu kishini, sahobaniki tobeinni qachon tug'ilganini, qachon vafot etganini, qayerda yashaganini aytib beraman. Qaysi sahoba yoki tobeindan hadis aytgan bo'lsam, shu hadisni quvvatlaydigan Qur'ondan bitta oyat bilaman yoki shu hadisni quvvatlaydigan yana bitta hadisni bilaman dedi. Ibn al-Ahrom aytadi, ashoblarimiz ularning oldiga Buxoriy kelganida shunday deyishganini eshitganman. Nishopurga Imom Buxoriy kelganida uni kutgani tuya, eşeğe mingan, piyada yürgen adamlardan taşkarı at minip çıkanların özü tör üstüydü. Yaş yiğitini şaharge kelekeni eşken de şu şaharını akıllı kütkeni çıkayıp kuttu paşa onu kütkeni çıkandık. İhtimal adamlar Buhari'ni, İmam Buhari'ni takvadar boyanı için çünkü yaş görgen burası gerek. Takvadar boyanı için. Allah Teala bir bandani yaxshi ko'rsa, Jabrol alayhissalomga aytadi. Hadisning ma'nosi.
Ey Cebrail, men falan benden yaş gördüm. Sen hem yaş gör. Cebrail sama ahli getirdi. Ey sama ahli, malaikeler. Allah falan benden yaş gördü. Men yaş gördüm. Sizler hem yaş görüyorlar. Sama ahli hemen yaş gördü şu adam mı? Sama ahli yer ahli getirdi. Ey yer ahli, Allah, Cibril ve biz falan benden yaş gördük. Sizler hem yaş görüyorlar dedi. Siz bilmiyorsunuz ne yaş görüyorken gizli. Lekin şu adam gibi sıfatan kalbinizde iliğli boladı. Dadezmez, domlezmez, şepizmez, akezmez, ükezmez. Lekin ne de gelir? Kalbinizde şu adam gibi sıfatan iliğli boladı. Bu Allah'a yaş görüyorken bilgisi. Takvador ligiye bir misal. Muhammed ibn Abi Hatim'den rivayet kılınadı. Bir gün İmam Buhari özünü hamrohları bilen kemandan ok attı, maşk gani taşkarıya çıkıştı. Bir köprüydü, şu üstünüge, yağaçıge, kemandan ok atışı yatıyordu. Buhari'de atken ok gelip sayıldı da, yarıp koydu hali yağaçtı. İmam Buhari yürüyüp gelip suğurdu da, hapap olup, nakulü ahval geçip kaldı. Yanıdaki şerikiye karab durup, sizge az gene hizmetim var dedi. Ne mi hizmetiniz var? Abu Cafer'in yanıge barın, bana bu köprüyün egesini topup, etsin, Buhari köprüyü bir yağaçını yarıp koydu. Onu başka yokaç ki almıştırışı ruhsat versin, ya ki pulunun törleştiği ruhsat versin. Abu Cafer bu köprüde gelsin taptı. Bu kişi Hamid ibn Kantar isimli kişiydi. İmam Buhari'de elçisi gelip, Buhari'de talabını etkeni de İbn Kantar. Barıp Abu Abdullah'a salam aytin. Keyin bu müşküleden azat ekenliğine aytin. Keyin yine aytin. Benim malı dünyayıma hamması o için fida dedi. İmam Buhari'ye bu haber kegeni de Hursan boyanıdan yüzleri yarışıp yetti de 300 dirhem puldu sadaka kılıp yubardı. İmam Buhari'nin şahsiyeti. İmam Buhari bilen dedi o kişinin dostlardan biri bir bağge ziyafetke bağırdık. Bağını egesi özünü bağda kattık mehnet kigen, cüdem çıralı köyünü şekiltirgen, oturadigen, caylar taylagen, suğlar akızıp koygen. Buhari kegeni den keyin haligi bağını egesi fakirlenip, ey Abu Abdullah, bağım hakkıda mı değilsiniz dedi. İmam Buhari, bu şu dünya hayatının ziyneti de koydu. Ama Allah'ın huzurunda ginerse, yakşırak ve bakirak dedi. İmam Buhari'nin bana şimdi mertebe geçişe sebep bugün insan, otası. İlimli adamıdı. İlimliyle de hürmet kılardı. İlimliyle de duasını oyanıdı. Uluğ zamanasındaki uluğ insanların sohbeti de bugünüdü. Ve halal lokma yegizgenidi. İmam Buhari'nin otası, mana o'tgan darsda aytdik, vafot qilishidan oldin aytgan edi. Bor molu dunyoyimdan na harom yo'l bilan, na shubhali, nopok yo'l bilan topilgan bir dirhamni ham bilmayman. Ya'ni harom shubha yo'q degan edi. Shu gapini İmam Buhari yetkizishdi. Otangiz vafotidan avval mana qada dedi. İmam Buhari eshitib turib, kishi o'limi oldida rost gapiruvchi bo'ladi dedi. Husayn ibn Muhammad Samarqandiy aytadi. İmam Buhari'de ko'p yaxshi xislatlar bor edi, yana ularga yana 3 ta qo'shimchasi bor edi. Birincisi oz gapirar edi. İkincisi odamlarni qo'lidagi narsadan ta'ma qilmas edi. Üçüncüsü odamlar bilan avora bo'lmas edi. İşi yo'q odamlar bilan. İmam Buhari'nin tirikchiligi nima bilan edi? İnşallah bunu ertaga Alloh nasibda gaplashgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Asrorul uzamo, ulug'larning sirlari deb nomlanadigan darsimizning navbatdagisi. Mana bir necha darsdan beri İmam Buhari rahmetullahi aleyhine hayatını okubur yerken deyik, bugün devam etkizgen bulamız. İmam Buhari'nin tırışçılığını mı bilenirdi? İmam Buhari ticaret bulan şugullanırdı. Bu kişinin ticareti elbette halallik, pakizeli suya kurulgenirdi. Savdası da halal insan bu genirdi. Küllanı burada, bu kişiye özünün oğludan bir mal geldi. Savdagerler, ana şu malını satıp alışık için 5000 dirhem fayda takilif kılıçtı. Yani şu malge 5000 dirhem fayda veririz. Elbette bunlar da bu bergen faydası az dedi. İmam ertekeliler bir oylanıp görermen dediler. Ertesi günü
birinchi kun kelgan savdogarlar kimi, kecha kelgan savdogarlar kimasdan boshqalari keldida 10 ming dirham foyda beramiz deydi. İmam Buxoriy, men bu molni kecha kelgan savdogarlarga 5 ming dirhamga sotaman deb niyat qilib qo'ygandim dedi. Va sotmadi. Va'da bergani yo'q, ittifoq qilgani yo'q, baraka qilib qo'l qoqqani yo'q, faqat niyat qilib qo'ydi. Endi bizi zamonimizdagi savdogarlarda ayrimlarga bir taqqoslab ko'ringlarki, ayrimlariga baraka qilib qo'l qoqqaningdan keyin agar ozgina qimmatroq bir klient chiqib qolsa nima qiladi? Dadam unamay qo'ydi. Qo'y dedi uydagilar. Qarang, bu kishi aytgani yo'q, hech kimga qo'l qoqqani yo'q. Nima qilyapti? Niyat qilib qo'yganiga bergisi kelmay qoldi. O'rganaylik birodarlar, o'rganaylik. Bugungi darsimiz asosan Imom Buxoriy haqida, u kishining zamondoshlari, u kishini bilgan kishilar qanday baho bergan u kishiga. Asosan darsimiz mana shu haqida bo'ladi. Abu Ishoq Sarmoriy aytadi. Kim haqiqiy faqihni ko'rmoqchi bo'lsa, Muhammad ibn Ismoilga qarasin. Yahyo ibn Ja'far aytadi. Agar Muhammad ibn Ismoilning umrini o'zimni umrimi hisobidan uzaytirishlikning iloji bo'lganida albatta uzaytirar edim. Chunki meni o'limim bitta odam o'limi bo'ladi. Ammo Imom Buxoriyning o'limi esa ilmni ketishi bo'ladi degan edi. Ya'ni shu darajada qadrlardi, shu darajada yaxshi ko'rardi ahli ilmlarning mana muxlislari o'zini umridan bo'lib bo'lsa ham uzaytirmoqchi. Lekin birodarlar, umr uzaymaydi, qisqarmaydi. Alloh taolo taqdir qilgan umrni ko'ramiz, faqat u barakali bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Naim ibn Hammod aytadi. Muhammad ibn Ismoil mi? U ummatning faqihi. Musab az-Zuhri aytadi. Muhammad ibn Ismoil oramizda faqih va hadisdagi eng bilimdonimiz edi. Ishoq ibn Rohoya. Bu yigitdan hadisni yozib olinglar. Agar u Hasan al-Basri zamonida bo'lganda ham odamlar unga muhtoj bo'lishgan bo'lar edi. Hadisni bilimdoni bo'lganligi uchun birodarlar. Bu Hasan al-Basri kim? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyida tarbiya topgan, tobiinlarning eng ulug'laridan bo'lgan kishi zamoni bo'lganida ham Imom Buxoriydagi hadislarga odamlar baribir muhtoj bo'lgan bo'lar edi. Ali ibn Hajar aytadi, Xuroson o'zini yeridan 3 kishini chiqardi. Ya'ni bir mashhur 3 ta odami bor Xurosonda. Abu Zur'a, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy va Abdurrahmon Dorimiy. Men uchun Muhammad ibn Ismoil ularning bilimlirog'i va faqihrog'i. Ibrohim ibn Xolid al-Maruziy aytadi. Abu Ammor al-Husayn Buxoriyni maqtab, unga o'xshagan insonni ko'rgan emasman. U faqatgina Rasulullohning hadisi uchun yaralgan degandi. Aytdik-ku avvalgi darslarimizda. Alloh taolo u kishini faqat shu ilm uchun yaratgan degandi. Abu Toyib Xotib ibn Mansur aytadi. Muhammad ibn Ismoil o'zining ilmida, o'zining basirligida Allohning oyatlaridan bir oyat, ya'ni mo'jiza. Muhammad ibn Ismoil Allohning mo'jizasi deb aytyapti. Aytyapmiz-ku, 100 minglagan hadisi yod bilgan, 600 ming hadisi yod bilgan. 400 ta olim Samarqandda 7 kun u kishini adashtirishligi uchun hadislarni sanadini mataga aralashtirib aytdi, bittasi adashgani yo'q. 100 ta hadisni Bag'dod ahli sanadini matnini aralashtirib buzib aytishdi, Imom Buxoriy hammasini aniq-aniq qilib aytib berdi. Haqiqatan u kishi Alloh taoloning mo'jizasi edi birodarlar. Xotim ibn Molik aytadi, Makka ulamolari aytishar edi. Muhammad ibn Ismoil u bizning imomimiz, faqihimiz va Xurosonning faqihi. Bu Makka olimlarining aytayotgan gapi. Keyingi so'zga bir alohida e'tibor beramiz. Sulaym ibn Mujohid aytadi, agar Vakiya ibn Uyayna va ibn Muboraklar tirik bo'lishganida bular kimlar? Tobiinlarning eng ulug' olimlari. Vakiya bu Imom Shofiyning ustozi. Ibn Uyayna ana shu zamondagi eng ulug' olimlardan. Abdulloh ibn Muboraklar hayotini mana o'qidik, eshitdinglar birodarlar. Agar Vakiya Ibn Uyayna va Ibn Muboraklar tirik bo'lishganida ular Muhammad ibn Ismoilga muhtoj bo'lishgan bo'lar edi. Ya'ni Imom Buxoriyda to'plangan hadislar bularda yo'q edi.
Yani bularım alim bo'lgan, hadis ilmidan xabardor bo'lgan, lekin imomi Buxoriychalik katta hadislarda to'plamiga, katta ilmga ega bo'lishgan emas hadis bobida. Qutayb ibn Said aytadi, agar Muhammad ibn Ismoil sahobalarda orasida yashaganida ham shularning orasida ham mo'jiza bo'lgan bo'lar edi. Chunki birodarlar, sahobalar ham hattoki imom Buxoriychalik hadisni ko'p bilishgan emas. Ha, albatta ular Rasulullohga yaqinligi bilan, uzoqga zamondosh bo'lganligi bilan, ham suhbat bo'lgani bilan, birga jihodlarga chiqqanligi bilan hamma insonlardan afzal, shubhasiz. Lekin ular ham hadisni Imom Buxoriy bilganchalik ko'p bilishgan emas. Demak, sahobalarning ichida bo'lganida ham Imom Buxoriy mo'jiza bo'lgan bo'lar edi. Guvohliklarning eng ulug'i, birodarlar, u kishining maqomiga, martabasiga berilgan eng ulug' baho bu İmam Ahmed ibn Hanbal'ın guvohligi. Hanbali mazhabının imamı İmam Ahmed. U kishi aytadi, Xurosondan Muhammad ibn Ismoilga o'xshagan başka insan kelgan emas. Hadis ilminin olimlaridan bo'lgan Abu Abdulloh Hakim aytadi, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy hadis ahlining imamı. Bu guvohlik berayotgan odamlarda hammasi olim, o'zini zamonasiga ko'zga ko'ringan ahli ilim bo'lgan odamlar. İbn Huzayma aytadi, mana bu ulug' muhaddislardan bu kishi ham, bu samo ostida Muhammad ibn Ismoildan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisini bilimdonrog'i va hofizrog'i bo'lgan boshqa kishini ko'rgan emasman. Sihoh sitta 6 sahih kitob, payg'ambarimizning hadislarini jamlagan sahih 6 kitob. Sanaymiz. Buxoriy, Muslim, Termiziy, Nasoiy, Abu Dovud, Ibn Moja. Xo'p, mana shu Sihoh sittani birinchi o'rinda Imom Buxoriyning Jomiyus Sahihi, Sahih Buxoriysi turadi. Ikkinchi o'rinda Imom Muslimniki turadi. Shu Imom Muslim Imom Buxoriyda ko'rganda nima degan? Sihoh sittaning ikkinchisi bo'lgan Sahih Muslimning sohibi Imom Muslim Imom Buxoriyning yoniga kelganida diqqat qilinglar. Ey ustozlarning ustozi, muhaddislarning sayyidi, hadislarning tabibi, oyoqlaringizni o'pishga ruxsat bering deganida. Oyog'ingizni o'pishimga ruxsat bering deyapti. Sihoh sittani ikkinchisi bo'lgan Sahih Muslimni sohib Imom Muslim. Qarang-da, qanaqa xolis bo'lgan va qanaqa kibri bo'lmagan va o'zidan ilmli bo'lgan odamni qadrlashga ular uyalmagan, qadrlashlikni sharaf deb bilgan. Bu bizdan ilmli odam deb qo'ysa o'zi katta gap. Nima deyapti? Oyog'ingizni o'pishimga ruxsat bering deyapti. Mana shular haqiqiy ilm egalari. Chunki akalar, haqiqiy ilm sof ilm bo'lsa, u ixlos bilan o'rganilgan bo'lsa, xolis o'rganilgan bo'lsa, insonning kibrini sindiradi. Bir va haqiqiy ilm ixlos bilan Alloh uchun o'qilgan bo'lsa, biror bir siyosiy maqsadlarni ko'zlab o'qilmagan bo'lsa, musulmonlarning boshini birlashtiradi, bo'lmaydi. İlim o'qib turib biz ajralayotgan bo'lsak musulmonlardan, İlim o'qib turib ularga nisbatan kibrli bo'lib ketayotgan bo'lsak, İlim o'qib turib avvalgi qadrdonlarimizni bir pulga olmaydigan bo'lib ketayotgan bo'lsak, bilingki bizga o'rgatilayotgan ilm bu ilm emas. Agar ilm o'rgatilayotgan bo'lsa, o'rgatayotgan odam ixlosni o'rgatmayapti ekan bizga. Biz nima deyapmiz ukalar sizlarga? Luboy domlani hurmat qilinglar deyapmiz. To'g'rimi? Qiroati chiroylimi, ovozi xunimi, yaxshi bilmaydimi? Domlami? Namozga o'tib beryapti, nikoh janozaga yaryaptimi? Hurmatini qilib qo'yaveraylik. Tushuninglar jon akalar. Ha, umi, u fosiq. Umi, ha, u kofir. Qo'rqmaydi-ya. Tilimizga hushyor bo'laylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisi bor. Agar bir musulmon ikkinchi musulmon birodariga ey kofir desa, va bihi ahduhuma, shulardan bittasi bilan ketadi kofirlik degan sifat. Agar shu odam kofir bo'lsa, kofirligi bo'ldi, yopishtirasiz. Lekin kofir bo'lmasa u, uni kofir degancha o'zing kofir bo'lasan. Senga kerakmi shu narsa? Oyog'ingizni o'pishligimga ruxsat bering. Ey ustozlarning ustozi, hadislarning tabibi, Imom Muslimni Imom Buxoriy aytgan so'z ekan bu. Agar kibrimizni sindirmayotgan bo'lsa, agar bizi boshqalarga nisbatan ulfat qilib, bizni ham boshqalarga ulfat qilmayotgan bo'lsa, bu ilm emas ekan, yoki ilm bo'lsa, bizda ixlos yo'q ekan hali. Said ibn Ja'far aytadi, Basralik ulamolar
salohiyatda ve ilimde Muhammed ibn İsmail'ga o'xshagan bir kişini ko'rmaganmiz deyotganini eshitdim. Mana İmam Buxoriyga o'zining zamondoshlari, tobiin ve taba tobiinlar zamonida yashayotgan odamlar shunday ulug' baho berishgan. İmam Buxoriyning fiqhiy mazhablari haqida ahli ilim turlicha gaplarni aytgan. Tojiddin Subiki o'zining Tabaqatu Shofiya kitobida, Siddiq Hasanxon o'zining Abjadul Ulum kitobida, İbn Hajar o'zining Fathul Bori kitobida İmam Buxoriyni Shofiyiy mazhabida bo'lganlarni aytganlar. Bu ishonchli manbalar. İbn Qayyum Jawzi o'zining E'lomul Muvaqqi'in kitobida, İbn Abu Ya'la o'zining Tabaqatul Hanabila kitobida İmam Buxoriyni Hanbali mazhabida bo'lgan deyishgan. Yo Shofiyiy yo Hanbali deyilyapti. Shayx Tohir Jazoiri, Shayx Muhammad Zakariyo Kandehlavi va boshqalar esa İmom Buxoriy o'zlari mujtahid faqih bo'lganlar dedilar. Ya'ni u kishiga mazhab kerak bo'lmagan chunki o'zi mujtahid bo'lgan. Ha, mazhab ushash farz emas. Kimga? Mujtahid bo'lgan faqihga. Biz mujtahidmizmi, faqihimizmi? Mana shu gapni İmom Buxoriy o'zi mujtahid faqih bo'lgan degan gapni ko'pchilik ulamolar qo'llab-quvvatlagan. Bizga tegishli joyi yo Shofiy bo'lgan, yo Hanbali bo'lgan, yoki o'zi mujtahid bo'lgani uchun mazhab ushlamagan. Endi İmom Buxoriydagi ilm bizda bo'lmasa, mazhab ham ushlamasa, unda nima bo'ladi holimiz? Mana shuncha ilm, mana shuncha martabaga yana u kishini sahovatini va bag'ri kengligini qo'shib qo'ying. İmom Buxoriyning sohibi Abu Hatim aytadi. İmom Buxoriyning ijaraga bergan yeri bor edi. Yiliga 700 dirham ijara berardi olgan odam. Ana shu ijaraga ishlatgan dehqon ishlatib bir yil hosilini yig'ib bo'lib, ijara haqini ko'tarib olib kelardi-da, İmom Buxoriyning qo'liga berardi 700 dirham. Ve o'zi bilan shu ekkan ekinidan bitta ikkita bir badrin ko'tarib kelar ekan. İmom Buxoriy badrin yaxshi ko'rgan ekan. İmom Buxoriyga 2 dona shu badringni hadiya qilganligiga İmom 100 dirhamini qaytarib berardi. Endi qolgan 600 dirhamini nima qilardi? 100 dirhamini oilasiga sarflar edi, 500 dirhamini talabi ilmlarga sarflar edi. Kitoblar sotib olar edi, ulamolarga va faqir taliblarga infoq qilar edi. Agar bundan tashqari o'zida bir ortiqcha pul to'planib qoladigan bo'lsa, talabi ilmlarga sarf qilar edi, xususan kambag'al bo'lgan, hadis o'rganayotgan taliblarga, hatto infoq qilayotganida ham hadisga sarflar ekan pulini ko'ring. Hatta sadaqasida ham u kishi talib ilmlarini g'amini qilar edi. Abu Hatim aytadi, u kishining hamrohi, ilmga pulini sarf qiladigan kishi bilan ilmdan pul yig'ib oladigan kishining orasida ne kadar katta farq bor. İlimge pulunu sarflayan kişi bilen, ilimden pul yığı oladıgan adam mı? Orası da ne kadar katta fark var. Şu yapımı İmom Buxoriyga aytsam, o menge Allah'ın huzurudaki narsa yaxshiroq ve baqiroq deb qo'yardi. Bu kişi ilmini yan tarqatı yaptı ve pulunu şu ilimge sarflayaptı. Abdullah ibn Muhammad as-Sarifi aytadi, Abu Abdullah Buxoriyni uyidaydim. Buxoriyning oldidan bir joriya o'tib qoldi. Imomning qo'lida siyohdon bor. O'tib ketayotib haligi joriya imomga tegib ketdi. Qo'lidagi siyohdon tushib sinib ketdi. Shunda imom g'azablanib, "Ha, yurgani boshqa yer yo'qmi?" dedi. Haligi joriya ham gap qaytarib, "Ha, boshqa yo'l yo'q bo'lsa nima qilay?" dedi. Shunda imom g'azablanib shunday qo'lini ko'tardi-yu, bu cho'risi edi. Qo'lini tushirdi. Achchig'ini yengdi, o'zini tutib qoldi, keyin ozodsan ketaver dedi. Shunda imomga qarab, sizni g'azablantirib turgan bo'lsa, ozod qilasizmi dedi. Imom aytdi, agar u meni g'azablantirgan bo'lsa, men uni ozod qilib, o'zimni rozi qilib oldim dedi. Agar kishini g'azabi mana shunday bir xayrli ishga olib boradigan bo'lsa, bu zo'r g'azab ekan-a. İnşallah keyingi darsımız İmom Buxoriy rahmetullahi aleyhi etken aziyatlar, o kişiye hasad göyler, tuhumatçılar, kandek hileler kıyan ve o kişinin vafatı kandek boyan. Mana şu akıda suhbat kılıp, yakın yasayan bulamız.
Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Asrorul uzamo deb nomlanadigan darsimizni bugun navbatdagisi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi hayotini o'qiyotgan edik bugun yakuniy darsimiz. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhiga har qanday ne'mat egasiga hasad qilinganidek hasad qilingan. Ne'mat egasi borki unga hasad qilinadi. Ilmi bormi, dunyosi bormi, quvvati bormi, nimasi bor? Ne'mat bormi? Unga albatta hasad yo'llar bo'ladi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi ham bundan mustasno bo'lmadi. Imom Buxoriyning obro'yiga, olimlar va umuman odamlar orasidagi shuhratiga ayrim ahli ilm kishilar hasad qilishdi. Shuning uchun hasad qilganligidan u kishini sha'niga to'g'ri kelmaydigan har xil shubhalarni tarqatishdi. Go'yoki u kishini aqidasi ahli sunnani aqidasiga xilof emish. Bu davrlar birodarlar xalqul Qur'on fitnasi tarqagan davrlar edi. Abu Ahmad ibn Adi aytadi: "Menga mashoyixlardan bir jamoa aytib berdi. Imom Buxoriy Nishopurga kelganida uning atrofida juda ko'p odamlar jamlandi. Uni bu holatini ko'rib ayrim kishilar hasad qilishdi. Subhanalloh. Ilm ahli bo'lib turib, diniy bilimlar egasi bo'lib turib, boshqa bir ahli ilmga hasad qilishlik shu hasad qilayotgan kishini qalbida Allohga bo'lgan muhabbat birinchi o'rinda emas, balki dunyo muhabbati birinchi o'ringa chiqib qolganligi belgi bo'ladi. Ya'ni bir ilmli odam atrofida odam ko'paysa, shogirdlari ko'paysa, hurmati ziyoda bo'ladigan bo'lsa, buni ko'rib turib o'zini orqada qolayotgandek his qiladi-da, hasad qiladi. Ana shu hasadgo'y kishilar Imom Buxoriyning so'zlarini diqqat bilan kuzatishni boshlashdi. Ya'ni birorta bir adashsa, birorta qoqilsa, shu gapidan u kishiga bir ayib topishadigan bo'lsa. Ya'ni ana shu gaplardan bittasini ushlashib olib, to'g'ri gapini noto'g'ri talqin qilib, noto'g'ri tafsir qilib odamlar orasida tarqatishadigan bo'ldi. Imom Buxoriy ana shu majlislardan birida aytganida, bizning Qur'onni talaffuz qilishimiz, bizning fe'limiz, so'zlarimiz maxluq deganida. Bu ahli sunna val jamoa aqidasi. Imom Ahmad ham shunday degan, Imom Abu Hanifa ham shunday degan. Qur'on Allohning kalomi. Lekin biz maxluqlar, odamlar Qur'onni talaffuz qilganimizda, demak, maxluq bo'lgan til, tish, lab bilan, havo bilan gapiryapmiz. Yozganimizda maxluq bo'lgan siyoh qog'oz qalam bilan yozyapmiz. Bizni aralashgan joyimiz maxluq. Yozishimiz maxluq, talaffuz qilishimiz maxluq, lekin Qur'on Allohning kalomi. Ammo boyagi fitnachilar Buxoriy Qur'onni maxluq dedi degan gap tarqatishdi. Imom Buxoriyning majlislarining birida bir kishi o'rnidan turib, "Ey Abu Abdulloh, Qur'onni talaffuz qilayotgan paytimda meni tilimdan chiqqan so'z maxluqmi yoki maxluq emasmi?" dedi. Imom Buxoriy javob bermadi. Bu odamning gapiga parvo qilmadi. U odam yana takrorladi. Qur'onni biz talaffuz qilishimiz maxluqmi yoki maxluq emasmi? Imom Buxoriy bunaqa masalalarga kirishlikni yoqtirmas edi. Shuning uchun yana indamay qo'yaverdi. Haliga odam uchinchi marta takrorlab gapini turib olganida Imom Buxoriy aytdi: "Qur'on Allohning kalomi, maxluq emas. Ammo bandalarning fe'llari, ishlari maxluq. Odamlarni mana shunga o'xshagan savol bilan imtihon qilishlik esa bid'at" deb javob berdi. Deganda bu kishi ana qaraylar, Qur'onni maxluq deyapti deb ovozini ko'tardi. Imom bunday degani yo'q. Odamlar orasida g'alg'ovul ko'payib ketdi. Ayrim odamlar tushunmaganlar kelib, "Ey imom, bu so'zingizdan qayting" deyishdi. Imom, "Qaytmayman" dedi. "Menga dalil keltiringlar bu gapimni noto'g'riligiga" dedi. Ya'ni "Inja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Alloh taolo Hujurot surasida aytadi, bir fosiq xabar olib kelsa tekshiringlar. Haligi odamlar eshitib eshitmasdan "bu maxluq" dedi desa, "kelib bu gapingizdan qayting" deyapti. "Shunaqa dedingizmi? Nima dedingiz? Bir eshitaylik" degan gap yo'q. Biz ham shunaqa bo'lib qolganmiz birodarlar. Palonchi manaqa debdi desa bo'ldi, haqiqatga olaveramiz. Agar biz bizga xabar olib kelgan odamning xabarini borib o'sha odamdan, boyagi ismi aytilmagan odamdan so'rasak, o'rtada gap tashayotgan odammi, kimligi fosh bo'lib qoladi. "Ha, shunaqa bo'libdi-mi? Qara,
Yine onu huttu biz özümüz eşkendi bitkinci adam getkizemiz. Polonçu bana dedi. Dep diyemez. Ne diyemiz biz? Polonçu bana dedi diyemiz. İşti mi sen? Yok. Kulas. Bu masalada İmam Buhari'ye de bir dakikada bizi fiillerimiz, hareketlerimiz mahlûd edildi. Çünkü Allah-u Teala Wallahu halakakum ve ma ta'malun. Allah Teala sizler diyem, sizler de kılayken meselelerde, sizler de kılayken işler diyem, yaratı uçsuz diyene de. Allah yaratadı bizi, fiilimiz yem, özümüz yem. Rub'i, Huzayfa raziyallahu anh'a da rivayet kıladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler, Allah her bir yasavçını ve onun yasaydıgen narsasını yaratadı. İmam-ı Azam özünün fikhul akibarı da itadı, onu, Kur'an'ını, okşumuz mahluk, yazışımız mahluk, Kur'an özü mahluk olmaz. Değil mi? İmam Buhari ile etken gapı, ahli sünne ulamalarının hamasını etken gapıyla bir kıl oldu. Ama ortadaki fitne çıkarmakçı boyanlar, özleri haklı gendeki tavil kılıçtı, tafsir kılıçtı, İmam Buhari'ye tuhumat kılıçtı. İmam Buhari etti, Kur'an Allah'ın kelamı, o mahluk olmaz. Kim Kur'an'ını mahluk olsa kafir buladı dedi. Ahmet ibn-i Salam etedi, İmam Buhari'nin yanı gekirip dedim, ey Ebu Abdullah, Khorasan'dan bir kişi bir yere gekelip, Nişapur'ya. Adamlar da arası da makul boğalıp, adamlar arası da kir alıp. Siz hakizde namakul yapıladı köpetleri yürüptü, ne makulemiz dedi. Yani bu kişinin şanıge, şu tuhmatlı kılıyken, fitneni kuzuyorkenler ateş yöge keygen. Ateş yökegen fitne kuzuyorkeni, niyet şuna kaboyan. İmam Buhari sakalını üşüleyip, oyge tolup kaldı da, keyni etti. Ve ufavvizu amri ilallah, innallaha basirun bil ibad. Kur'an'daki ayet. Men öz işimini Allah'a tapşırırman, zira Allah bendelerini körüptür göçüdür. Keyni etti. Parvardigarım, men Nişapur'da kalışını istemezliğimini bilesen, ne abrağını deb, ve ne şükuratını deb. Vatanımge kayıtışke köngülüm bulma yaptı. Mening atrofimda tarqalgan xilof sababli. Alloh boshqalarga emas, menga bergan narsaga hasad qilib ana odamlar shunday gap tarqatib yurishibdi dedi. Ilmiga hasad qilyapti, obro'yiga hasad qilyapti. Keyin dedi, "Ey Ahmad, meni deb tarqalgan gap so'zlardan qutulishinglar uchun ertaga men bu shahardan chiqib ketaman" dedi. Haq o'zi, lekin shu yerda tursam fitna bo'lyapti deb shu shahardan chiqib ketishlikni o'ziga ma'qul keldi. Ertesi günde şehirden çıkıp gitti. Şehirde taşkarası 3 gün durdu. İşlerini bitirip aldı birilerini tüketkeniden keyin Nişapur'unu taşlayıp çıkıp gitti. Keyin bu fitne malamet, buradalar o fitneçiler tamamından, hasat göller tamamından tohtatılgeni yok. Çünkü ettik nimet egesi var ki onge hasat kılınadı. Sizden zorra, ilimli rağ adam kepko yenden keyin tabi paske şüşüz. Tabi. Yani bir insan eğer halis Allah için ilim okup, halis Allah diniye hizmet kılıyken olsa, senden zorrağı keldi. Berip koy, ışıksın. Kursan bol şu ümmetten senden köre ilimli bir adam çıkkanı gel. Madem ki maksadın cennetke giriş olsa, neme farkı var? Rolda kim oturuptu? Muhumu sen otururken şu araba cennetke girip olsa boldu mu? Rolda mı sen, arkada mı sen, muhumu girip olsa boldu mu? Lekin ayrım kesel, maraz kalp egeleri bularken, başkalardaki nimetli yok olup, öz götürüp alışını hağlarken. Muhammed ibn Abi Hatim gelip dedi, ey Ebu Abdullah, falancı sizi kafirge çıkarı yaptı. Ne deyisiz? İmam Buhari etti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dedi genler. Eğer bir kişi özünün biraderine, ey kafir dese, onlardan birine şu nersi yetedi. Biz köpeğimize, falancı pasık, falancı kapıda şap şap hüküm çıkar olmayılar. Cüriyet yet oluyorlar. Çünkü Peygamberimiz ayet yaptılar. Kafir desen onu. Eğer onda kafirliği sıfatı bulmasa, imanlı adam bulsa onu kafir de genç özün kafir olasan. Senge kereye mi şu? Kıyamette senden, üçünü kafir dedi mi, demedi mi de Allah soruyordu mu? Menge kereye mi şu nersa? Şu savaldı veriyorlar. İmam Buhari'nin dostları ayetçi arada. Falancı sizi söktü, hakaret kıldı. İmam Buhari işleyip durup, inne kayda şeytani kâne zayıfe. Şubhasız şeytanın makiri zayıf bol güçüdür de koyardı. Yani bu ayetini okurdu. Ve la yahikul makru seyyi illa bi ahli.
Yomon makr hila esa faqat o'z egalarini o'rab halok qilur. Makr qilayotgan, fitna qilayotganlarning makri faqat o'zini halok qiladi. Robbimiz shunday deyapti. Subhanalloh. Bu ulug' olim, ulug' inson siz bilan bizga husumatchilar bilan qanday muomala qilish kerakligini o'rgatyapti. Ya'ni bizga tuhmat qilsa, ustimizdan bo'xtonlarni yog'diradigan bo'lsa, fitnalarni uyushtirayotgan bo'lsa, bunaqa qalbi maraz odamlar bilan qanday muomalada bo'lishligi kerakligini Imom Buxoriydan o'rganishimiz kerak. Ularni Allohga tashab qo'ydi. Ularga ham Alloh bor, Imom Buxoriga ham Alloh bor. Mana akalar, u kishini o'tganiga qancha yuz yillar o'tib ketdi. Ularda birontasi ismi bormi tarixda? Agar mabodo yozilib qolgan bo'lsa ham, Allohning la'nati bo'lsin senga deb turib, keyingi davrdagilar qarg'aydi. Ammo Imom Buxoriychi? Aytyapmiz-ku, bir ma'lum bir vaqt boshini aylantirib, yolg'on ma'lumotlarni berib, tuhmatlarni qilib, narigini qora qilib ko'rsatarsiz. Atrofingizga 5-10 ta odam to'plarsiz. Lekin vaqt zo'r hakam. 5 yil o'tadi, 10 yil o'tadi, rezultat ko'rsatib qo'yaradi. Ungacha bir toifa odamlarni shuqa qalbi maraz odamlar buzib jamiyatdan ajratib, hatto aka-ukasiga ham qarshi qilib qo'yadi. Ehtiyot bo'linglar birodarlar. Mana kimga hasad qilinyapti? Imomi Buxoriy yer yuzida odam bolasini qo'li bilan yozilgan kitobning eng to'g'risini yozgan Buxoriyga ham shunday bir tuhmatlar qilishgan ekan. Abdulmajid ibn Ibrohim Imom Buxoriyning yoniga kelib, sizga zulm qilayotgan, sizga bo'xton qilayotganlarni nimaga duoibat qilib yormaysiz a dedi. Mana shu o'rinda Imom Buxoriyga zulm qilinyapti. Bu kishi mazlum. Bu mazlum bo'lib ham to'g'ri mazlum emas. Ummati eng bilimdon muhaddisi, hadis ilmini sultoni. Agar mazlum kofir bo'lib turib duo qilsa, unga zulm qilganlarga Alloh ijobat qiladi, hatto kofirnikini agar mazlum bo'lsa. Imom Buxoriy nima dedi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar. Hovuz oldida, Kavsar hovuz oldida menga yo'liqquningizga qadar sabr qilinglar. Men sabr qilaman dedi. Yana aytardilar Imom Buxoriy, payg'ambarimiz aytganlar, kim unga zulm qilganini duoibat qilsa, albatta g'olib bo'ladi. Ya'ni mazlum duo qilsa, Alloh albatta narigini xor qiladi. Bu g'olib bo'ladi. Ammo sabr qilmagan uchun qiyomatda shu sabrga oladigan ajrdan mahrum bo'ladi. Biz qo'limiz shoshilib ketib qoladi, bo'yning uzilsin, bo'yning tangida qolsin, o'ligingda o'tirgin, manaqa bo'lgin, o'ligingga buyursin, darro. O'sha sizga zulm qilgan paytda sabr qila olsangiz, qiyomatga qo'yib qo'ysangiz, uni ajri innama yuvaffas sobiruna ajrohum bi-g'ayri hisob. Zero albatta Alloh sobirlarning ajrini behisob qilib berur qiyomat kunida. Imomi Ahmad ibn Hanbal aytgan, "Ma sabara man da'a ala zolimi." Zolimini duoibat qilgan odam sabr bo'la olmabdi. Unga zulm qilgan kishini duoibat qilgan odam qarg'agan, demak sabr qila olmabdi. Ahmad ibn Mansur Sheyroziy rivoyat qiladi. Ba'zi ashoblarimizning shunday degani eshitganman. Bizning shaharimizga Imom Buxoriy kelganida Buxoroga. Uni kutgani faqatgina olimlar emas, butun shahar ahli chiqdi. U zotni kelishini muborakbod etib, odamlar uning ustiga dinor va dirhamlarni sotishdi. Shirinliklarni sotishdi. Imom Buxoriyga kelganiga shunaqa xursand bo'lib, xalq tali dinor dirham sotgan, shirinliklar sotgan, shunday bir hurmat bilan kutib olishdi. Buxoroda bir necha kun turdi Imom Buxoriy, o'zini shahrida. Buxoroning amiri Xolid ibn Ahmad Imom Buxoriyni yomon ko'rardi. Qavmni, Buxoro ahlini, bu Imom Buxoriydan ehtiyot bo'linglar, Muhammad ibn Ismoildan ehtiyot bo'linglar, chunki uni aqidasi sunnatga muxolif dedi. Ammo xalq amirni, hokimni gapini qabul qilmadi. Aksincha, himoya qilishdi. Yo'q, bu odam eng ulug' olimlardan. Nima uchun yomon ko'rardi Buxoroning amiri Imom Buxoriyni? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini o'rganishlikka bu amirda ham qiziqish bor edi. Bir kuni Imom Buxoriy saroyga kelib, unga va mana shu amirning o'g'illariga Sahih Buxoriyni va At-Tarix kitobini alohida dars berishini talab qildi. Imom Buxoriy amirdan kelgan
elçiga qarab turib, "Men ilmni xor qilib, uni hukmdorlar deyishiga olib bormayman" dedi. Imom Ali aytgan edi, shu Abbosiylar xalifasiga, "Ilm ziyorat qilinadi, ilm ziyorat qilmaydi." Shuni bilib olaylik. İlim ziyaret kılınadı. İlim ziyaret kımıydı. Damla'nın aldığı biz boramız. Damla bizi aldığımız yekemiydi. Şunu alayım mı? Talimun Mutalim degen kitapta İmam-ı Zarnoci ulamalar bilen kanaka mamulaş kalışı gerekenek yazıp koygen. Malarlanıp durgen de saval vermiysen. Gapta kısa kılış gereği boygen de gapta çözmiysen. Ete giden üşemiysen. Atın ayıp çakırmıysen. Kısa duramıysen. Çünkü senden on geçin arsa gereğmez. Senden on geçin arsa gereğmez ama ondan sen gene madri gerek. Eğer ulamalarda bana şimdi hürmet itibarını cahaya koyu alasak, ulada duasını alıp köyününü ala alasak, bereket apamız, ülkeler. Değil mi İmam Buhari? Amirini sarayga barıp, onge ders verişiydi halama genlik için, sen kelesen ilim örgen genlik degenlik için, amir yaman körüp koyganıdı. Amir, agar Buxoriy saroyga kelib dars berishini xohlamasa, unda meni bolalarimga alohida dars bersin. Bir vaqt ajratsin, uyda faqatgina meni bolalarim o'tursin, boshqa hech kimni kirgizmasin dedi. Lekin Imom Buxoriy buni ham qabul qilmadi. Shuningcha ilm olishlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qolgan meroslardan bittasi. Unga har qanday inson, xosu avom teng huquqga ega. Agar Amirda ders alışlık ihtiyacı bo'ladigan bo'lsa menden, uyumga kesin, ya ki masjidga kesin. Agar şu taklifimga ko'nmasa, u hakim meni derslarimni to'xtatib qo'ysin dedi. Shunda odamlardan ilmni berkitgan bo'lmayman, Allohning oldiga borganda menda hujjat bo'ladi dedi. Shu gapidan keyin, shu muomalasidan keyin, mana shu dadil javobidan keyin amir g'azablandi va Allomani shahardan chiqarib yuborishning yo'lini istay boshladi. Bir guruh nopok kimsalarni topib, Imom Buxoriyning ustidan yolg'on yashiq tuhmat bo'xtonlarini tarqatishlikni buyurdi. Shunday qilib, Buxoroda kerak emas tuhmat bo'xton gaplar ko'paydi. Imomni shunda amir Buxoroni tashab chiqib kelishini talab qildi. Imom Buxoriy qarshilik qilib turishi mumkin edi, lekin unday qilmadi. Meni deb xalq to'rtasida ixtilof bo'lishini xohlamayman degan edi. Kelganida qanaqa bir shon-shuhrat bilan kutib olishgan edi. Mana endi shahardan haydashyapti. Ibrohim ibn Ma'qal Nisfi aytadi, "Men imom bilan birga chiqdim. Uni yoniga kelib, kelgan kuningizdagi muomalani qarang-u, endi ketayotganingizdagi muomalani qarang. Bu qanaqa qaramaqarshilik bo'ldi?" deb xafa bo'ldi. Imom Buxoriy, "Bunga parvo qilmayman" dedi. "Agar dinim salomat bo'ladigan bo'lsa, odamlar ishiga parvo qilmayman." İmam Buxoriy Buxorodan chiqib ketdi, Poykandga keldi. Endi Buxoroda to'qilgan boyagi fitna, tuhmatlar u kishi Poykandga yetib kelishidan avval ham yetib kelgan edi bu yerga. Uyiga keldi, Poykand ahli ham ikkiga bo'linib qoldi. Bir toifasi fitnachilar gapini qo'lladi, bir toifasi esa Imom Buxoriyni himoya qildi. Ularda bu ahvolini ko'rib turib, Poykandda qolishligini ham iloji yo'qligini tushundi. Kim sig'mayapti shaharlarga? Aynı vaqtda Samarqand ahli Buxoriyni Poykandga kelganligini va u yerda ham fitna bo'layotganligini va Buxoriy bu yerda ham qolishni xohlamayotganligini tushundida Samarqandga taklif qilishdi. Muqim bo'lib istiqomat qiling biz ishimizda, mudarrislik qiling deb so'rashdi. Bunga rozilik bildirdi Imom Buxoriy Poykanddan chiqib Samarqand yaqinidagi Xartang deb ataladigan qishloqqa keldi. U yerda o'zining qarindoshi bor edi, Abu Mansur G'olib ibn Jibril. Mana shu kishinikida turdi va mana shu joyda vafot etdi. Imom Buxoriy Samarqandga keldi. Samarqandda ham shu fitna borligini ko'rgandan keyin Robbisiga duo qildi. 63 ga yetib qolgan oqsoqol. Yer yuzini eng ulug' muhaddisi o'zini yurtiga sig'mayapti endi. Duo qildi. Parvardigorim, qanchalar keng bo'lgani bilan dunyo menga torlik qilib qoldi. Endi meni o'z rahmatingga qabul et. Shundan keyin kasal bo'lib qoldi. Shundan keyin kasal bo'ldi. Muhammad ibn Abi Xotim aytadi. Abu Mansur G'olib ibn Jibrilning so'zi
qarindoshiniki, shu qarindoshiniki deb turibdi Imom Buxoriy. Imom Buxoriy bizning uyimizda bir necha kun turdi, keyin qattiq kasal bo'lib qoldi. Uy ahliga qaytishga tayyorlandi, maxsusini kiydi, sallasini o'radi, tashqariga chiqdi. Ulovini minishligi uchun yurib borarkan, bir qo'lidan men, ikkinchi qo'ldan boshqa bir odam ushab, 20 qadamcha qadam bosgandan keyin quvvat ketib qoldi. Shu paytda meni qo'yib yuboringlar dedi. O'tirib oldi, duo qilishni boshladi. Ozgina duo qilib o'tirdi, keyin chalqancha yotib oldi, yana duo qildi. Duo qildi, mana shu duo qilgan holatda Alloh taologa omonatni topshirdi. O'zini yurtiga sig'may qoldi. Kim? Imom Buxoriy. Bu fitnachilar, hasadchilar, qalbi maraz insonlar, mana shunday bir ulug' insonda qadri yetishmadi. O'lib ketganidan keyin, qabrga ko'milganidan keyin bu gaplarda fitnaligi, tuhmatligi, bo'xtonligi oshkor bo'lgandan keyin shu gapni tarqatib yurganlar bir istig'for aytishdi. Qiyin ishlardan afsus nadomat chekishdi, lekin Imom Buxoriy ketib bo'lgan edi. Qaraylar, kimlarda hayoti, kimlarda qadr qiymati yo'q bo'lyapti. Tekshirilmagan xabar, noto'g'ri xabarni eshitib ko'tarib yurishlik. 256 hijriy yilning Idul Fitr kechasi Robbisiga duo qilgan holatda Imom Buxoriy vafot etdi. 62 yoki 63 yoshda edi. Imom Buxoriy mana shunday hayot kechirdi. Faqatgina ilmiy hayot emas edi. Bu taqvo, xulq, saxovatga to'la hayot edi. Bu kishiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ushbu hadisi haq bo'ldi. Shu sharaf u kishiga yetadi. Payg'ambarimiz aytganlar, agar odam bolasi vafot etsa, uni hamma amallari to'xtaydi, faqat uchtasi davom etib turadi. Ilmun yuntafa'u bihi, foydalanib turilgan ilm. Sadaqatun joriya, yurib turgan sadaqasi. Avvaladun solihun yadu lahu, uni haqiga duo qilib turadigan solih farzand. U kishidan nima qoldi? Ilm qoldi. Qanaqa ilm qoldi ya birodarlar? Imom Buxoriy qoldirgan ilmdan ko'ra kattaroq ilm bormi? Alloh azza va jallaning kitobi Qur'ondan keyingi o'rinda turadigan eng birinchi kitob Sahih Buxoriy. Bu kishini mana shu qoldirib ketgan ilmi. Birodarlar, bu kitob ahli sunna va jamoa e'tiqodidagi kishilarning, musulmonlarning marji'i hisoblanadi. Ummati Muhammadiyaning eng ulug' olimlaridan, hadis ilmining sultoni, o'z zamonasining mo'jizasi Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim al-Buxoriy vafot etdi. Alloh azza va jalla o'z zotini o'z rahmatiga olsin. Hamda u kishi bilan bizni sayyidimiz va habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning suhbatlarida jannatul firdavsda jamlagan bo'lsin. Amin. Mana birodarlar, Imom Buxoriyda hayoti. Alloh qodir qilganicha sizlarga bildirdik. Nimani xulosa olamiz? Yoshligida Alloh taolo kishiga bergan iqtidorni ko'rdi. E'tibor bo'ldi. Ustozlardan diqqat bo'ldi, bu kishi safar qildi, o'zining iqtidorini to'g'ri yo'lga sarf qildi. Siz bilan bizning bolalarimizda mana shunday iqtidor bor, qaysidir bir darajada. Faqat buni bilishlik kerak, ko'rish kerak, aniqlash kerak va e'tibor berishlik kerak. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammadin va alihi va